Qizlar, mana shu Pour Toujours atiridan mana shu katalog beshta, oltita sotdim desam, ishonasizlarmi? Olgan klientlar qayta qayta so'rab kelishyapti, hatto bog'chani воспитатель lari ham qayta qayta so'rab, mana заказ qilib berdim. Qizlar, buni hidi hammaga yoqadigan hid, qizlar, o'tayam hidi нежный, qizlar. Hozir bahorga ayni bahor iforini berib turadi, qizlar. Shunaqa hidi nima, dahshat, qizlar. Bahor gullarini, shunaqa zo'r atirgul, oppoq atirgul iforini berib turadi, qizlar. Yoz fasliga ham o'tayam yengil, ko'ngilga tegmaydigan judayam zo'r atirlarimizdan Pour Toujours hisoblanadi. Qizlar, bu parfyumi hozirgi katalogda духи si ham rosayam arzon narxda kelyapti. Духи si bir haftagacha bemalol hidi turadi, qizlar. Bu yosh tanlamaydi, yosh qizlar ham даже yaxshi ko'rib olishyapti и yoshi kattalarga ham men rosa ko'p заказ qilib berganman, qizlar. Hidi shunaqa yengilligi uchun yoshi kattalar ham rosa ko'pchilik olib ishlatishyapti. Rosayam ko'pchilikka yoqqan parfyumimiz.